Polio qayta tahdid solmoqdami? Bir vaqtlar dunyodagi eng qo'rqinchli viruslardan sanalgan polio asosan 5 yoshgacha bo'lgan bolalarga ta'sir qiladi. Bu o'ta yuqumli virus bo'lib yuqtirilgan najas, yo'tal va aksirish bilan tarqaladi. U asab tizimiga ta'sir qiladi. Bir necha soat ichida butunlay falajlikka olib kelishi mumkin. Ammo emlash virusni 99%ga yo'q qilishi mumkin. Atrof muhitda uchraydigan yovvoyi polio deb nomlanuvchi turi hozir faqat Afg'oniston va Pokistonda kuzatilmoqda. Ammo emlash natijasida paydo bo'lgan polio virusi ko'paymoqda. Bu dunyoning ba'zi qismlarida hali ham qo'llaniladigan og'iz orqali polioga qarshi emlash bilan bog'liq bo'lgan turdir. Uning tarkibida virusning zaiflashgan jonli shakli mavjud bo'lib, u ichakda zararsiz ko'payadi. Ammo u najas yuqishi mumkinligi sababli kamdan-kam hollarda emlanmagan odamlarga yuqishi mumkin. 2022 yilgacha 10 yil ichida milliardlab dozlar berildi va 800 dan kam holatlar haqida xabar berilgan. Vaksinalarsiz 10 yil ichida 6,5 milliondan ortiq bola falaj bo'lishi mumkin edi. Ammo vaksinga shubha qilish, turli mojarolar, muhojirlik va global sayohatlar tufayli virus tarqalishi osonlashishi mumkin. Ko'pgina mamlakatlar virusning o'lik turini o'z ichiga olgan yangi vaksinga o'tdi. Har ikkala vaksin ham xavfsiz va samaralidir.